Barchaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Bluecraft va biz blokli modini sinab ko'ramiz. Qani unda biz videoni boshladik. Eslatib o'taman, bu mod bizning Telegram kanalida bo'ladi. Telegram esa описание da bo'ladi. O'zga kuchaytirib olamiz. Ungacha blokni keyin top. Buyog'ini esa biz to'rt kallada ko'rib o'tamiz. Buyog'i chunki выживание, survival. Va bizning maqsadimiz nima edi? Ha, blokini алмазный darajaga ko'tarish. Va yoqimli muzikalar bilan uyog'ini o'tkazib olamiz. Siz uchun 1 minut, biz uchun esa 1 soatdir. Ye. O, bittada. Bittada toshli mana. Toshlisi bo'ladi dedimmi? Isboti bilan, ha. So'z isboti bilan, o, вообще. Mod yaxshi bo'lgan qo'rqmami? Kishi ma'lumot topib qo'ydim bu blogingga hali. Алмазный ga tezroq ko'taraylik. Hozir qani? Bo'ldi, yetadi. Ama уже toshli bo'ldi. Chipakib endi joyga uy quramizmi blokli? Gapdir. Bir tezroq uy qurish kerak. Buloqraft uyg'ormikan? E, Jo'rabek, gapirdingmi? Voy, Jo'rabek gapirishni bilar ekan. Obunachilar, Jo'rabegimiz gapiryapti. What the hell? Jo'rabek, hujumga, hujumga Jo'rabek. Hujumga Jo'rabek. Siz ham katta bo'lib qoldingiz. Tezroq konni ishlang deb birga ishlatamiz. Keyin Jo'rabek, aytgancha sizga топор yasadim, ha? Jo'rabek, mana sizga yangi топор ingizni qabul qilib oling. Ishlatib qo'ydik endi. Sizga urush so'gini bermaysizmi? Ha, eski топор ingizni solib olasizmi? Keyin Jo'rabek birga ko'ramiz, ha? Mazza qonni. Temir chiqib qolib, temir darrov ko'ylab oladi. Meniki, meniki deb hozir ko'ylab oladi, ko'rasizlar. Temirni bu yomon sevadi Jo'rabek. Qani boshladik. Qani Jo'rabek nima keldi shunaqada? O, yaratuvchilar shuni ham tuzatinglar, Jo'rabek ham bitta ish qilsin. Yana ko'ramiz, ruda chiqsa ko'raylik. Yana bir Jo'rabek. Rudalar talashadi, ko'ryapsizlarmi? Faqat ishni men qilaman, lekin rudalar u talashadi. Yomon bu Jo'rabek bizni ham. Jo'rabek ham aytdi. Ya, siz ishingizni qiling deyapti Jo'rabek. Voy, Jo'rabek, ro'da ko'ringlar. Iya. Jo'rabegimiz yana gapirdi. Qani, yana ro'da chiq, temir. Temirlar bu yerda qonni cho'da bo'lib qolgan u. Yo'q, qon chiqmaydi, ya, temir chiqmaydi. Qachon temir chiqadimi? Voy, voy. Bunaqa vaqt. Jo'rabek. Ey, Jo'rabek o'zini haqini olib qo'ygan ekan, yashirib. Ayibmi Jo'rabek'i? Bekorga tushmadimmi? Shu temirlarni hidini bilgan ekan. Ochib ishimiz qilgan ekan. Ochib ko'rib tushadi. Temirlarni Yoki tez yerni teshib yuboraylik. Bu oltinlar juda tez ko'radi. Meni qachon olmoq ko'tarar? Hali ko'taraman. Oltin topdim. Oltinga ham ko'tarish kerak seni. Yo'q, men birinchi olmoq olaman. Oltin bo'lib qo'y, qa. Shunga video tugardi. Yo'q. Charchamading videodan? Tezroq video tugataylik endi. Yo'q, yana demirgacha kuchayib oling. Ya, yaramas. Biz aniqgacha kuchamiz deganmiz. Demak, aniqgacha kuchasiz, kutasan endi. Yo'q, Keyingi kuchayman. videoda agar obunachi 100 ta obunachi yig'ib bersa, obunachi bo'lsa kanalimizda, ya'ni keyingi videoda albatta netherite bo'lsa. Bu videoni ikkinchi qismi chiqadi, obunachilar tezroq bo'linglar endi. 100 tani ham yig'ib olaylik-da, qizim. Tezroq yig'inglar. Hayır, Jo'rabek yomon shoshib ishlayapti, ko'ryapsizlarmi? Sizlar shunaqasi layklarni pushtab portlatib, obunalar portlatib bosib tashlanglar obunachilar. Qani biz ham bir Men ham kuchaylik. qachon netherite bo'lay, o'shanda ikkinchi qismini chiqaringlar, ey. O, ana bu ham biladi o'zini ish haqida. Jo'rabek kezir. Voy, ko'lanchi bu oltinni ham ko'lang. Uzr dema. Voy Jo'rabek, uni oltinni ham ko'lang. Oltinni ko'lang. Meni bo'yim yetmayapti. Yana yo'l qilib qo'ydim, bo'l. Ko'la, ana. Ana. Вообще yomon. Temir chiroyli ekan, bildingizmi? Qani, almazgacha kuchaytiramiz va kommentda qaysi biri sizga ko'proq yoqqanini yozib keting. Olmos yoki mayli. Temir deymiz. Yo'q, уже bedrock ketib ketdi Jo'rabek, qani mana shu ko'rib o'ylab ko'ring. Aytib qo'ying, men bedrockni ko'ra olmayman. Hamma kuchni kirga beringlar, keyin ko'rayman. Hali almaz chiqardi, shuni ko'rib oladi, shoshib pishib. Hamki u almaz hidini biladi Jo'rabegimiz. Tabiiy men o'ynayman olmos hidi bo'lsa. Ha, keyinchalik o'ynab beradi, almaz ko'rib qolsa ham. Almaz hidini yomon uzoqdan biladi bizni Jo'rabek. Вообще bu. Ko'ryapsizlarmi, men nimadirni ko'ryapman. Yana sen nima ko'rading o'zi? Yo'q, chong'och qo'ydingmi? Nima ko'rading o'zi? Yo'q, shuncha joyda ko'rib qo'ydi. Jo'rabegimiz, voy Jo'rabek, shuncha chiroylisiz. Minecraft, o'zi Qizlarga ko'p qaramasin. Ey Jo'rabek, qizlar ko'p qarasin sizgami? Menga qaramasin, ey. Ya, keyinchalik Jo'rabekka qizcha topib beramizmi, obunachilar? Yo'q, menga kerak emas. Jo'rabekka tezroq qiz topaylik endi. Keyingi videoda albatta bunga ham sherik topamiz. Axir bizda bitta Jo'rabek bor. Bo'pti, menga Ye, voy Jo'rabek. Ismini nima qo'yasizlar? Endi ko'ramiz. Sabodat xon bo'ladimi? Yo'q. Nima qo'yaylik? O'xshani qo'yamizmi? Yo'q. Nima qo'yamiz unda? To'xtaylik, darajasi necha bo'ldi buni? Ko'raylikchi. 24 bo'libdi, yuramas darajasi, qani? Meni kuchaytiraylar, ey. Qani bu necha kuchi? 25, bu 25 ta ekan. Bu 25 ta, 50 ta. Qani davay, qani tezroq ko'ylab tashlaylikda shuni. Temir topib bermasak hozir bu iflos yaramas. Jo'rabek bizni almazlarimizni ham olib qo'yadi, temirchi. Tez bo'l. Menga olmos qilinglar. Jo'rabek jim tur endi bo'ldi. Baqirganingiz yetadi shuncha. Yo'q, gapiraman. Yetadi, Jo'rabek. Ovoz, to'xta. Yo'q, yetmaydi. Sakrayapti, demak shu atrofda almos topdi. Bu almosni uzoqdan biladi bu. Yoki temir yoki olmos topdi, aytib qo'ying. Mana shu turya, sakraveryapti bu. Mana shu yerda almos bor ekan. Qani Jo'rabek, ko'lekchi yana ichma ishlardan buzaylik. Olmos! Voy Jo'rabek yetib o'ylab, yana olmcha ko'paytira olmos. Nega bu yerda teshiklar ko'p bo'lyapti? Yana olmos. Jo'rabek tikilib, voy Jo'rabek darrov ko'ylab tashladi. Teshiklar shunday bo'lsa. Nechta olmos? 13 ta. Voy da Jo'rabek, va nihoyat biz bu damlarni kutgan edik. Jo'rabekni endi olmos qilamiz va. Video tugadi. Demaymanki, oz olmasa ko'taramiz. Jo'rabek, tayyormisan? Ha, tezroq meni obrazdan ko'taring. Qani? Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti. Yettita olmos bo'ldi. Va videoga O'zgartirish kiritib, bizning maqsad yana bitta. Va shunda endi biz olmos asboblarni ham Jo'rabekka berishimiz kerak. Aha, u pul olmos bo'lishi kerak-ku. Hozir beramiz. Yana qadam tepib qolib ketibdi. Ha, yerimiz. Ha, yaxshiyam 41 Jo'rabekni o'ziga. Kutamiz. Qani? Tez bo'l, bo'l, bo'l. Qani? Hozir Jo'rabekka tez olmos narsalar Menga bersak. meni maqtayapti. Meni ham olmos qiling deyapman. Lekin o'zingizga ham o'ylang endi. Ey Jo'rabek, bo'l tez. Bu dunyoda odamlar yaxshilik qiladi. Albatta siz ham menga yaxshilik qilgan va holda menga iltimos kanalimga obuna bo'ling. Qani, tezroq endi bunga olmos kulka qo'yamiz. Tez olmos kulka yasaymiz. O. Endi olmos топор ga. Ya'ni bolta. Olmos narsalarni beramiz. Hop, ana. Endi bizning Jo'rabek full olmos degan. Men olmosman, olmasman. Va video tugadi. Hammangizga sarvar, sizlar bilan Blue Craft bo'ldi.